Qatın, meyve yiysen mi? Sen kokanın! Katta oylada hamma o'zi istagan mazasini topishi mumkin. Barakali asıl baraka. Biokeramik pechli Ferrogas plitalari. Interyeringizga mosini tanlang. Poytaxtimizning qoq yuragida Akai City. Bugun sevimli kunda. Janjalli oilada ulg'aygan bolalar hech qachon ota-onasi bilan yaqin do'st bo'la olmaydi. Bilmadim. Juda ham baland qiladigan qiz kelibdi deya qarashyapti. Assalomu alaykum sevimli teletomoshabinlar, sevimli kun yana siz bilan. Bugun men Laylo opamni oldiga qahvaxonaga kelyapman va juda ham qiziqyapman. Qiziq, Laylo opamning kayfiyatlari qanday ekan bugun? Aynan bunday ob-havoda kayfiyatimiz sal tushkun bo'lishi mumkin. Lekin Laylo opamda emas. Lekin bilmadim, balkim tushkundir. Buni sal keyinroq bilib olamiz. Va hozir ayni damda issiqqina uyda televizor ro'parasida o'tirgan muxlislarimiz uchun juda ham zo'r fitness mashg'ulotlarini tayyorlab qo'yganmiz. Siz fitness bilan shug'ullanib turing, men esa Laylo opamning kayfiyatini qanday qilib ko'tarishni o'ylab turaman. Darvoqa, men buni bilaman-ku axir. Leton, bugun oyoqlarimiz uchun juda ham kerakli bo'lgan mashqni birgalikda bajaramiz. Qani, ketdik. Endi ikkinchi mashqimiz. Ana endi uchinchi mashqimiz. Bugungi mashqlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr.
Assalomu alaykum qadrli va aziz muxlislarimiz. Siz bilan yana didorlashib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Bir necha daqiqalardan so'ng shoq-shodon singlim Husnora ham kelib qoladi. Issiqqina choylarni damlab men uni kutib o'tiribman. Har qanday ob-havoda, har qanday kayfiyatda ham Husnora biladi meni ko'nglimni olishni. Shuning uchun ham juda ham sog'inib ketdim singlimni. Laylo opa, assalomu alaykum. Sizga. Bu nima? Muzqaymoq. Darvoqa. Rahmat. Boringa shukr. Muzqaymoqni yaxshi ko'rishimni bilasan-a? Ha. Ko'chada yomg'ir bo'lsa ham, muzqaymoq menimcha har bir insonning kayfiyatini ko'tara oladi deb o'ylayman. Ajoyib o'ylabsan va ayni damda bizda nonushta vaqti. Muzqaymoq bilan issiqqina choy juda yaxshi ketsa kerak. Juda ham zo'r ketadi, Laylo opa. Yoqimli ishtaha. Mazali Laylo. Juda ham mazali. Bilasan, menga nima yaxshini Husnora. Faqat sekinroq yegin, damog'ing og'rib qolmasin. Voy opagilam, har doimgidek g'amxo'rlik qilasiz menga. Albatta. Yaqinlarimiz bizni jon-jigarlarimiz. Biz ular uchun mas'uliyatni kesishimiz kerak va albatta, ularning salomatliklari haqida ham o'ylashimiz, qayg'urishimiz kerak. To'g'ri Laylo opa, sizdan o'zi har doim faqat to'g'ri gaplar chiqadi o'zi. Har doimgidek yana boshladingmi? Muzqaymoq yeng. Muzqaymoq haqiqatan juda ham mazali ekan, menga ma'qul keldi. Issiqqina choy bilan ich. Tomog'ing yorib qolmasin. Tishim yorib qoladi Laylo opa. Sizga esa ayni damdagi lavha ma'qul kelishiga umid qilamiz. Mehmonxonamizning ko'rkiga ko'r qo'shuvchi toza billurdan yasalgan qandillarning bugungi kundagi dizayni va narxlari har xil. Ular haqidagi ma'lumotlarni mutaxassisdan so'rab bilib olamiz. Bizning qandillarimiz ichida diametri eng kattasi 2 metr, 2,5 metrliklari bor, shoxlari 50 talik, 70 talikka boradi. Har bitta lyustraning o'zining birasi bo'ladi. 3 talik, 1 talik, 2 talik,
5-taligacha bo'ladi biralari. Bular devorlarga qo'yiladi. Bular 200 mingdan boshlanadi. Bittaliklari 200 mingdan boshlanadi, 5-taligi shu 800 minggacha boradi. Uch million so'mlik qandillarimiz katta qandil hisoblanadi. Asosan to'yxona, katta hollar uchun qo'yiladi ular. Ular shu shohiga qarab hisoblanadi. Laylo opa, Labek, Shohirxonning konsertiga bordingizmi? Afsuski yo'q, lekin juda maqtashdi. Men ham bora olmadim. Juda ham xafaman bundan, chunki ishim juda ham ko'payib ketdi va konsertga vaqtim bo'lmadi, lekin ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p lavhalar aynan Shohirxon konsertidan yig'ilgan va Zebo Navruzova, Shohirxonning onalari juda ham bir ta'sirli video qo'yibdilar Instagram sahifalariga. Meni yuraklarim g'alati bo'lib ketdi. Gap nimadaligini birozgina sezgandekman. Har doimgidek Shohirxon an'anaga muvofiq menimcha katta go'zal guldastani oyjonlarga mehrli so'zlar ila topshirgan bo'lsalar kerak. Ko'p gapirib nima qilamiz, keling bir ko'raylikchi. Sen ketma. Ruxsat bersangiz, shu e'tiborni oranga bersam. Mayrlar. Sizni duolaringiz bilan mashq yuribmiz. Rahmat. Bilasizmi Laylo opa, bolaligimdan har doim juda ham orzu qilganman katta sahnada chiroyli konsertdan so'ng onamga katta guldastani sovg'a qilish, xuddi Shohirxon kabi. Va niyatingga yetishingga tilakdoshmiz. Rahmat Laylo opa. Olaymanki, bu tez kunda bo'ladi. Harakat bormi o'zi? Bor, albatta, harakat har doim bor. Ajoyib. Harakat hech qachon to'xtamasligi kerak. Doimo maqsadlar sari olg'a qadam tashlash kerak. Xuddi bizni shou biznes vakillari kabi. Topator, eshitdingizmi? Moskva teatri Toshkentda. 10 в Аргентине, яъни у Аргентинада деб номланган спектаклни тамоша қилиш учун ҳамйуртларимиз Turkiston san'at saroyiga kelishmoqda. Hozir biz bu yerga kelayotgan tomoshabinlardan qay darajada teatrni yaxshi ko'rishlari va oxirgi marta qachon teatrga kelishgani haqida so'rab bilib olamiz. Это вот моя подруга благотворительность по отношению ко мне оказала, купила билеты и привела меня. Лет 20 не была в этом театре. Нет, 20 лет назад его только построили. Может быть, как бы это у нас. Так что это великое счастье. Билеты купили. Увидели в интернете. Да, именно туда, именно на Татьяну Васильеву. Ну, вообще, часто хожу. Я вообще очень люблю Васильеву и Воробей, поэтому... Пришли сегодня с подругой? Да, с подругой. Как часто вы ходите на театр? Вместе, наверное, с подружкой? Мы? Да, да. Меня зовут Гуля, моя подружка Нелечка, да. Мы ходим постоянно. То есть, а пришли сегодня почему? Потому что выступают такие звезды русской... русского искусства. Поэтому да. Мы очень рады, что стали приезжать к нам. Стараемся не пропускать, да, посещать все эти спектакли, все концерты, все, что интересно проходит. Стараемся быть, как говорится, на плаву. Да, да, да. Последний раз мы приходили в Туркестан, смотрели вот итальянские вот эти напевы. Ну, театр Наваи были не так давно. И как вы думаете, театр это все-таки хорошо? Это отлично. И вы с кем сегодня пришли? Я пришла с подругами, они где-то должны подойти. По возможности. Времени? Да, только со временем немножечко проблемы. Картошку, мартошку, лучок. А потом мы все едим, правда? Все едим за мою мать. И рук я не мою. Отошла от меня! Чего это я отошла? Чего это я отошла? Раскомандовалась я теперь больно! Раскомандовалась я! Теперь все мое! Половина по счету острова
Спектакль по хорошей пьесе Петрушевской называется «Он в Аргентине». Мы играем его с Леной Воробей вдвоем, двух разных совершенно женщин из разных миров. Я играю актрису, у которой очень сложные обстоятельства сложились, и она приезжает на остров, чтобы умереть. Вот такая комедия. Еда опасна и вредна. Вот на примере вашей мамы, мамы вашей, это ведь только благодаря этому. Не есть, Ниночка. Спасибо вам. Вы вдохнули в меня надежду. Надежду на что? Rejissor Karan Johar 2016-yilda suratga olgan Oshiq qalblar filmi yaxshigina undan-da qiziqarli filmni hozirlab qo'yganmiz. Bollywoodning buyuk rejissori Yash Chopra ijodiga tegishli Toki hayot ekanmiz filmi sizni kutmoqda. Hind kinolarini musiqasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ushbu film ham o'z ichiga 9 Yomg'ir tomchisida aks etar raqsing. Otash quyosh taftida ko'rdim nafrating. Garchi shoqliklaring xazon aylading, bir zum xasta yurakni dard aylamading. To hayot ekanman, qalbimda yoding. Bugun hayotimdagi eng muhim kun. Men esa juda baxtliman. Menimcha unday emas. Har bir sevgini o'z vaqt soati bor. O'shanda hali bizni vaqtimiz kelmaganda. Ammo bu uni muhabbat bo'lmaganini anglatmaydi. Sevgilim meni tashlab ketdi. Endi uni qaytarishim kerak. Agar uning yonida bo'lmasam, yashashimga ishonadim. Shu ondan boshlab har kuni o'limni chorlayman. Har kuni. Laylo opa, Labbe, juda ham mazali, ha? Juda ham mazali, lekin zararli. Zararli. Haqiqatan ham men uchun, sen uchun emas. Juda ham kaloriyalarga boy. Mahsulotlarni iste'mol qilyapmiz bugun nonushtaga. Keyingi kunlarda menimcha kaloriyalarni kamaytirgan holda sayr qilamiz. Maqsaddan haqiqatan ham sayr qilib, keyin o'sha yig'ib olgan kaloriyalarni birozgina yo'qotsak bo'ladi. Laylo opa, kaloriya yig'im. Kaloriyani keyin qanaqa qilib yo'qotishni o'ylab yuramiz. Husnora, sen uchun bu qo'rqinchli emas-ku. Har doim qomating yaxshi. Va nozik kilo qizsan. Eh, Laylo opa, har doim bo'sh kelmagin, har doim qomatingni yaxshi ushlab turgin deb o'rgatgansiz-ku axir. Biz esa bu lavhani ko'ramiz. Sovuq tushdi deguncha tanamizdagi holsizlik, kuchli og'riqlardan shikoyat qila boshlaymiz. Asosan kuz-qish mavsumida aholiga gripp deb atalmish viruslar armiyasi hujum qila boshlaydi. Qiziq, ushbu kasallik qanday kirib chiqish haqida bilasizmi? Gripp umumiy intoksikatsiya, harorat ko'tarilishi, darmonsizlik, bosh aylanishi, ko'ngil aynishi, ba'zan qusish va nafas yo'llarining zararlanishi bilan tez yuqadigan kasallikdir. Gripp butun dunyoga tarqalgan. Har 2-3 yilda bu kasallik epidemiyasi qayd etiladi. Infeksiya manbai bemor hisoblanib, u aksirganda, yo'talganida, gaplashganida virus havo zarrachalari va so'lak tomchilari bilan atrof muhitga tarqaladi. Ayniqsa, kasallikning dastlabki kunlarida virus bemor organizmidan ajralib, yaqin atrofdagi odamlarga nafas yo'llari orqali tushadi. Gripp viruslari juda beqaror. Xona sharoitida bir necha soatdan so'ng yuqish ehtimoli yo'qoladi. Quyosh nuri ta'sirida esa tez nobud bo'lar ekan. Past haroratda, ayniqsa havo harorati 0 gradusdan past bo'lganda virus uzoq saqlanadi. Shu sababli gripp kasalligi sovuq mavsumda ko'proq kuzatilar ekan. Dezinfeksiyalovchi vositalar: xloramin, formalin, kislota va ishqorlar ta'sirida viruslar tez nobud bo'ladi. Isiriq tutuni ham gripp viruslarini nobud qilishini yodingizdan chiqarmang. Bundan tashqari, jamoat transportlarida ishlaydigan, umuman jamoat joylarida faoliyat yuritadigan xodimlarga niqoblardan foydalangan holda ishlash talab etiladi. Grippga jiddiy qarash kerak. U xalq tili bilan aytganda 3-4 kunda o'tib ketadigan kasallik emas. Nimjon, turli xastaliklarga chalingan odamlarga gripp tez yuqadi.
jismonan baquvat, chiniqqan insonlarda kasallik kam kuzatilar ekan. Aholi zich joylashgan shaharlarda grippga chalinish holatlari ko'proq qayd etiladi. Gripp tarqalishi ehtimoli bo'lgan kezlari maxsus profilaktika maqsadida virusga qarshi vaksina bilan emlash o'tkazish tavsiya etiladi. Chunki mutaxassislarning fikricha, grippga qarshi vaksinalar kasallik yuqtirish holatlarini kamaytirar ekan. Lalopa bilasizmi, ko'plab insonlar stressga uchraganida juda ham ko'p ovqat yeb qo'yishar ekan. Demak, ruhiy holatlari birozgina zaiflashganda ular bor alamlarini taomlardan olishadi demoqchisam. Haqiqatga juda ham yaqin, lekin ba'zilar umuman ovqat yemay qo'yishadi. Ezilishsa yoki bo'lmasam kimnidir juda sog'inishsa. Lalopa, har holda ishtahamiz bo'g'ilgani yaxshi. Qomatimiz joyida qoladi. Watch out, Tyler! Taqdim etayotgan lavhalarimiz orasida menga juda ham yoqadigan bir reportaj bor. Zukkommisizmi Laylo opa? Adashding. Yo'g'i. Bugun biz topishmoq topmaymiz, lekin ajoyib bir lavhani tomosha qilish imkoniyatiga egamiz. Xo'sh, qanday lavha Laylo opa? Men o'ylardimki, siz faqat zukkommisizni sevasiz. To'g'ri, topishmoqlarni topishni, ularni hattoki o'ylab topishni juda yaxshi ko'raman. Xo'sh. Lekin ayni damda Murod tomonidan taqdim etilayotgan ajoyib savollar meni e'tiborimni tortyapti. Men bilaman, Laylo opa, sizga nima uchun yoqishini bu lavhani. Xo'sh,
chunki u yerda juda ham noodatiy va qiziqarli savollar yig'ilgan. Bu safar ham ana shunday savollar jamlanmasini sizga taqdim etaman. Javoblar esa antiqa bo'lgani aniq. O'zbekistonning maydoni qancha? 444.4 kilometr. 400448. 4448. Bilmadim. Bilmadim. Bilmayman, chiqmayman. Bu sen bilmadim. Ko'p katta. Bilmadim. 11400 esimdan chiqdi. 16.38. To'g'ri javob. 448.978 kilometr kvadrat. Apelsinning yarmi. Nima bo'ladi? Yarim talik bo'ladi, yarim. Apelsinning yarmi? Apelsin bo'ladi. Apelsin. Pochoq bo'ladi. Bilmayman. Yarim bo'lingan apelsin. Pochoq bo'ladi. Apelsin bo'ladi. Limon bo'ladi. To'g'ri javob. Albatta, apelsin bo'ladi-da. Haqiqiy shokolad tishlarga zararlimi? Bilmayman. Zararli. Zararli. Ya, zararli. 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 Bilmayman. To'g'ri javob. Yo'q. Haqiqiy shokolad tishlarga zararli emas. Husnor, agar senga tanlov berishsa, xona gullari yoki bo'lmasam chiroyli bir guldasta. Qaysi birini tanlagan bo'larding? Tuvakda gullarni va guldastalarni juda ham yaxshi ko'raman. Hech o'zing uchun guldasta sotib olganmisan? Ha, bir marta bo'lgan. Mening juda ham kayfiyatim tushib ketgan edi. O'zi bilasiz, kayfiyatsiz juda ham kamdan-kam yuraman, lekin tushsa ham juda ham bir siqilib yuraman. Yomon holatga tushib qoladi. Va syomka boshlanishi kerak edi. Syomkaga har doim yaxshi kayfiyatda kelishni istayman. Chunki sevimli teletomoshabinlarga har doim yaxshi kayfiyat ulashishni xohlayman. Siz kabi Laylo opa. Va ishga kelishdan oldin o'zimga chiroyli guldasta sotib olganman. Esingizdami? Esimda va ana shu guldasta bizni hafta davomida o'zini ifori, go'zalligi bilan xursand qilgan edi. Ana, shuning uchun juda ham siqilsangiz, kayfiyatingiz bo'lmasa, albatta o'zingizga chiroyli kichkinagina guldastani sovg'a qilishni tavsiya qilaman. Sinor, gapni ham olasanda. Xuddi senga hech kim guldasta bermagandek. Laylo opa, nimaga bunaqa deysiz? Guldasta berishadi, ammo o'zimning kayfiyatim tushib ketganda bir bora o'zimga gul oldim, nima gapirasiz naqa? Siz hech o'simliklar bilan qiziqarli tajribalar o'tkazganmisiz? Yoki qanday qilib ularning umrini uzaytirishni bilasizmi? Aytaylik, uzoq safarga otlandingiz. Gullaringizni parvarishlash uchun kimga qoldirishni bilmayapsizmi? U holda ushbu lavha siz uchun.
Gulnor ajoyib tongga. Ha, Lalopa ajoyib tong, lekin bitta narsa meni juda ham xafa qilyapti. Bu yerda hamma o'tirgan insonlar menga g'alati qarayapti. Balki bosh kiyimimni yechmaganim uchun. Lekin bilasanmi, ayollar etiket qoidalariga ko'ra ichkarida bosh kiyimlari va qo'lqoplarini yechmaslikka haqlari bor. Yo'g'e, bo'lmasam hammasi joyida ekan-da. Bugun ob-havo tufayli Laylopa soch turmagim salgina buzildi va shuning uchun bosh kiyimni yechkim kelmayapti. Bilasanmi, senga nega g'alati qarashyapti? Xo'sh, Laylopa. Juda ham baland kuladigan qiz kelibdi deya qarashyapti. Lekin bugun baland kulmadim-ku axir. Baland kuldim. Faqatgina uni siz ko'rmadingiz xolos. Laylopa, hamma sirlarni ochib tashlaysiz har doim. Hamayli bir safar. To'g'risini aytsam, aytaman. Sevimli teletomoshabinlar, bugungi kuningiz maroqli, chiroyli va yaxshi kayfiyatda o'tsin. Xayrlashuv onlari yaqin ekan. Barchangizni xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik, o'zingizga esa sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Va har doimgidek mening eng sevgan gaplarim Laylopa, sevib, sevilib yuringlar. Va hech qachon unutmang. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Xayr, ertaga ko'rishguncha. Poytaxtimizning qoq yuragida Akai City. Biokeramik pechli Ferrecast plitalari. Interyeringizga mosini tanlang. Katta oilada hamma o'zi istagan mazasini topishi mumkin. Barakali asl baraka.